25da uylanish vaqti ham keldi. Kunlarning birida onam shu haqda gap ochdi. Men soliha qiz bo'lsa bo'ldi, u yog'i bir gap bo'lar deya o'ylardim. Qarindoshlarimizdan birining aytishicha, qo'shnilari juda ham dindor ekan. Qizni ota-onasidan ham dindorroq ekanini eshitib quvondim. Onamga mayli, boraylik, gaplashib ko'raylik dedim. Oldin ota-onasi bilan gaplashdim. To'g'rirog'i men gapirmadim. Tinimsiz ular gapirdi. Men esa eshitdim. Hayron qolganimdan hech narsa deya olmadim. Qiz bazmiga eng oldi san'atkorlari chaqirilar ekan. To'yda ham xuddi shunaqa bo'lar ekan. Uyga eng qimmat mebellar olinar ekan. Mashina ham eng so'nggi model bo'lishi kerak ekan. Chunki qo'shnilarning kuyovi kuni kecha yangi mashina olibdi. Oyi, turing ketdik deyishga uyaldim. Qizimiz bilan gaplashib ko'rgin deyishdi. Islom shartlariga ko'ra ko'rishdik qiz bilan.